Ozod Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun Toshkentdan boksyor va adib Mamadali Mahmudov. Mamadali aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Albatta, eng avvalo adib, undan keyin bokschisiz, lekin boks bilan bog'liq gapimiz borligi uchun urg'u berib aytdim, boksyor va adib deb. Men bilaman bokschi ekanligingizni, tinglovchimiz bila urmaydi. Keling, qisqa qilib o'sha bokschilik istorisida oldin aytib bering, keyin inekigin boshqa gaplarga o'tamiz. Xullas, haligi bolaligimda oltin qonda o'sganman. 95% o'rislar yashardi, o'sha yerda seksiyalar bo'lardi. Biz tog'dan enib kelganmiz, ya'ni tushib kelganmiz. Boks seksiyasiga, futbolga, voleybol, basketbolga qatnashardik. Lekin sport ishlarining ichida eng menga yoqqani boks bo'lardi. O'zim mushlashni yaxshi ko'rardim, ko'p kalta yeganman. Yana ko'p o'ris bolalarni urardik biz aslida, o'zbek bolalar yig'ilib. O'zbeklar o'zbeklarni yig'ilib, mushlashardik-da. 53-yilda o'ris bilan o'zbek orasida haligi o'ris kampirlar, xotinlar haligi Uchquloch oltin konida urib o'ldirib qo'ygan bir xotinni. Toshkent viloyatimi bu? Yo, bu Jizzax viloyatida ekan, Forijda. Ha, Forijda. Forijda hazillashib Fransiya deyishadi. Xullas, o'shaligi o'sha joyda o'ris o'zbek urushi chiqqan, ya'ni o'zbeklar toqqa chekinishgan, keyin qishloqlardan ketmoqchi belkuraklarda qilgan, keyin Toshkentdan u paytda Samarqanddan hali bostirgan kelib. Xullas, o'sha paytlarda haligi buni international derdi, bu narsalar haligi dunyoga tarqalmagan, o'sha joyda bostirib bo'lgan, lekin millatchilik juda kuchli edi. Aslida o'rislar og'zini adi kirib, badi kirib o'zbeklarni kamsitardi. Bizlar bola paytimizda ularga qarshi mushlashardik. Endi mana shu boksga haligi kirganim ham mana shu jihatdan. Domla, uzoq tarixni hozircha qo'ya turamiz. Nima uchun gapni boksdan boshlaganimni albatta tushunib turibsiz, olimpiada bilan bog'liq va olimpiadada o'zbek bokschilarini muvaffaqiyati bilan bog'liq. Keling, bu gapni sal orqaroqqa tashlaylik. Hozir boshqa gap. 24 avgust kuni O'zbekiston Oliy Majlis Senati yalpi majlisida bir ovozdan ma'qullandi O'zbekiston ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonun loyihasi. Demak, militsiya to'g'risida qonun qabul qilinyapti. Bu ish siz uchun yangilikmi, yangilik emasmi? Men uchun uncha yangilik emas. Oldingi qonun ham, o'zbek qonuni ham yaxshi edi, lekin shu haligi deyarli 80-70% amal qilmasdi. Hammasi savodsiz, jahil, ko'p johil. 80 yoshli cholni ham, jumladan meni ham hali qamoqxonalarda sensirab gapirardi bular. Umrida kitob o'qimagan. Bular ishlab chiqarmaydi, haligi o'zbek xalqini, mehnatkash xalqni, o'zbek ishchilarni yelkasiga bitgan balo edi. Shuning uchun men gapirishga uncha usta emasman. Bularni sifat hisobiga 50% qisqartirish kerak. Chunki cho'pon ko'p bo'lsa, o'zbekda o'zbek elda maqol bor, cho'pon ko'p bo'lsa haligi mol harom bo'ladi deydi. Bular juda ko'payib ketgan. Masalan, gayichilardan tanishim bor, prokurorlardan. Taromadan kuni uxlolmayman deydi. Yo'lga chiqadi, bir so'm ishlayman deb chiqaman deydi. O'zimni tanishlarim ham bor, yana do'stlarim, tanishlari bor. Mana yaqinda haligi Sodiq degan professor do'stim bor, 1.5 oy Yevropani aylanib keldi. O'shani tanishi kelgan, press degan, sizlarda degan, har qadamda militsiya degan. Bu ishlab chiqarmaydi, sizlar boy davlat ekansizlar deb kinoya bilan aytgan. Domla, navbatdagi savolimga javob berishni boshladingizda, men faqat bir narsaga aniqlik kiritib qo'ymoqchiman. Shu paytgacha bo'lgan qonun ishlamadi baribir dedingiz. Shu paytgacha O'zbekistonda ichki ishlar organlari to'g'risida qonun yo'q edi. Alohida bir qarorlar bilan, instruksiyalar bilan ishlanardi va qabul qilinayotgan qonun shu 25 yildan beri birinchi marta qabul qilinyapti. Siz qonun matni bilan tanish emassiz, to'g'rimi? To'g'ri. O'sha qonunni siz yozganingizda nimalarga e'tibor bergan bo'lardingiz? Nimalarni, qanday me'yorlarni qonun bilan siz mustahkamlab qo'ygan bo'lardingiz?
Siz o'zi aslida bu savolga javob berishni boshladingiz, mana qisqartirish kerak dedingiz. Keling, davom ettiraylik shu masalani. Ha, O'zbekiston qonuniga hech qachon amal qilmagan. Endi millatlar ishida juda yaxshilarini ko'rdim, savodli odamlarni ko'rdim, hali millatparvar, erkparvar odamlarni ko'rdim, lekin bir 80% o'sha hali oldingi qonunimizga ham, tenglik qonuniga ham amal qilmagan. Hozirgi qonunni chiqishi juda ham yaxshi deb bilaman. Hali o'qiganim yo'q tekstni. Agar o'sha qonunga rioya qilsa, bo'ysunsa militsiyalar yaxshi bo'ladi. Militsiyalar aslo xalq uchun xizmat qilish kerak. Bular o'zini qorning uchun ko'proq harakat qiladi. Boya aytdim-ku, ko'chaga chiqishda bir so'm ishlayman deydi. Pora olmagan kuni uxlolmayman deydi. Meni haligi sudyalardan, prokuror, militsiyalardan juda ko'p tanishlarim bordi, ko'p eshitganman bu narsani. Lekin qonuni bilan mutlaqo tanish emasman. Xullas, qat'iy fikrim shundayki, mana haligi prokuraturadan 837-tami qisqardi. O'zi aslida ko'p qisqarish kerak. Bular boshqa shahar prokurorlari, rayon prokurorlarining qanchasi olinayapti. Bular tufayli minglab odamlar qamoqda chiriyapti. Bunday bo'lmaslik kerak. Prokuror degan pora olmaslik kerak. Ular qonunni haligi huquqchilar bularni qochgan bo'lsa Interpol olib kelib qamoqqa tiqish kerak bularni. Ularni haligi jabriga bizlar o'tirganmiz. Domla, siz prokuraturaga o'tib ketdingiz. Hozir gap ichki ishlar to'g'risidagi ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonun haqida ketyapti-da. Men sizdan so'radim, nimani o'sha qonunni siz yozganingizda qanday yozgan bo'lardingiz deb. Demak, siz qadigan qilib o'sha politsiya deymizmi, politsiyamizni xalqqa qayishadigan bo'lish kerak. Xalqni sevish kerak o'zini millatini. Shu nuqtai nazardan yozgan bo'lardim. Endi men qonunlarni hali yaxshi bilmayman yozishni. Lekin o'zimni fikrimni aytayapman. Har bir o'zbek odami uchun bular haligi jon kuydirishi kerak. Dehqon, meshchimi, doktormi, qaysi haligi qaysidan qat'iy nazar. Keyin militsiyalar o'sha ishchilar qatori, dehqonlar qatori, bizni haligi meditsinadagi odamlar qatori, boshqa fanlardagi qatori normal oylik olish kerak. Bular 3 hissa ko'p oylik oladi. Keyin pensiya chiqqanda ham 1.5 million oladi. Mana 40 yildan oshiq ishlaganman, 250 ming menga pensiya ajratgan. Bular so'rasam 1.5 million, 2 million, 3 million pensiya oladi. Bunday gaplashib o'tirsangiz umuman g'irt savodsiz hammasi. Domla, siz aytyapsiz, militsiyalarnikini pasaytirish kerak deyapsiz, boshqalarnikiga o'xshatib. Teskarisini ayting domla, boshqalarnikini militsiyalarnikiga yetkazib qo'ysin. Boshqalar, masalan, oddiy pensioner ham militsiyadan chiqqan pensionerdaqa pensiya olsin deng. Teskarisini ayting. Juda meni tuzatdingiz, Sarvarbek, judayam haligi nutqim yo'q dedim, judayam zo'r gapirdingiz. O'sha militsiya bilan teng oylik olish kerak, prokuror bilan teng olish kerak, o'sha kuchlatar tizimlar bilan. Pensiyaga chiqqanda ham odamga o'xshab yashash kerak. Hali nonga zor bo'lib yashaydiganlar ko'p. Ko'p haligi militsiyalarni haligi zulmidan chet ellarga qochib ketyapti. Men uni yozganman, endi takrorlab o'tirmayman. Bular tekshirsa o'zini nafsi uchun tekshiradi. O'sha o'zbek davlati uchun, o'zbek xalqi uchun qilmaydi. Endi meni gapimni ular eshitib inkor qilishi mumkin, lekin qanday haqiqat bo'lsa shunday. Masalan, zonalarda 1 so'm ishlayman deb keladi. Pul bersang, ota-onasini ham sotib yuboradiganlar bor. O'sha ratsion asosida berilgan haqni yog'ini ham o'g'irlaydi, kartoshkasini ham o'g'irlaydi. Makaron, go'sht, hammasini bular yeydida yolg'oni haligi anovlarga qoladi, mahkumlarga, tutqunlarga qoladi. Bunday bo'lmaslik kerak. O'sha davlat berayotgan narsani o'sha haligi tutqunlarga berish kerak. Tutqunlar bizni millatimizni bolalari, ularni unday qilmaslik kerak. Yangi qonun kiritsa o'sha militsiya tutqun bilan sizlab gaplashish kerak. Kuchini ishlatmaslik kerak. Dubinka armaturalarni ishlatadi bularni. Tepadi, jigarlarini ishdan chiqaradi. Taloqlarini, nechtalari o'lib ketdi. Bunday narsalar bo'lmaslik kerak. Chunki u
halkın deb qaraş kerak. Masalan Estoniyada bir kitobni o'qiganman bolaligimda. Haligi vatan xoini deyilgan, o'shani sud qilgan. Sud qilganda aytadiki, bu xoin to'g'ri deydi. Bundan deydi, bola tug'ilsa Eston millati ko'payadi, bolalari ko'payadi deb o'shani ozodlikka chiqarib yuboradi. Bizda shu nuqtai nazardan qarash kerak millatimizga. Domla, kunni yana bir yangiligi bor. Endi shuni gapirsammi, gapirmasammi, so'rasammi, so'ramasammi deb turdim. Lekin siz mana zonani o'zingiz esladingiz, qamoqni esladingiz, juda uzoq vaqt o'tirib chiqdingiz. Keling, so'ray shuni. Voqea bundoq. Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanida 10 yashar qizni nomusiga tajovuz qilgan noma'lum bir shaxs qidirilmoqda. Mana shunday pedofillar qizchalarni, ayollarni zo'rlaganlar qanday yashaydi turmada? Ularni qora paytida o'ldirib yuborishardi yoki hali besoqol qilishardi. O'sha to'g'ri deb o'ylayman. Bundaylarga qattiq jazo qo'llash kerak. Asosan hali siyosiy mahkumlarga, ya'ni 59larga adolatsiz hali jazo berishadi. Har 10 kunda izolyatorda o'tirishadi. Unday bo'lmasa kerak. Izolyatorda bular chirib ketadi, sog'ligidan ayriladi. Bolalari ham davlatga qarshi bo'ladi. Urug'lari, nabiralari, qarindosh urug'lari ham davlatga qarshi bo'ladi. Unday bo'lmasa kerak. Domla, chalg'imaylik, siz 59 ga o'tib ketdingiz. Men ana pedofillarni zo'rlash bilan tushganlarni so'rayapman va siz gapni boshida aytdingiz. Qora paytida dediz. Hamma ham tushunavermaydi siz ishlatayotgan atamalarni. Qora paytisi nima u? Qora paytida masalan mana haligi Tashkentskiy baxtida yaqinda chiqib keldi. O'sha bizda o'tirgan, keyin Olmaliqda o'tirganimda erkin bor edi. O'sha qora zona paytida mana shundaylar haligilar tushsa, haligi onasiga tajovuz qilgan, singlisiga, qiziga yoki yosh qizni zo'rlaganlarni besoqol qilishardi. Urib haligi jigarlarini chiqarib yuborishardi. Domla, qora zona deganingiz nima? Tinglovchi tushunmaydi shuni. Hamma ham tushunavermaydi. Ha, bo'ldi. Qora zonada vor boshqaradi o'sha zonani. Ya'ni o'zi boshqaradi. Vor zakona degan bor-ku. O'sha boshqaradi, o'sha adolatli hali hukm chiqaradi. Bu hozirgi militsiyalarga nisbatan o'shaning hukmi ancha adolatli. Chunki sotqinlar bo'lmagan. Ya'ni kim istiqlashlik qilsa, ya'ni chaqimchilik qilsa, lahmashlik qilsa, do'stlarini sotsa, qismatdoshlarini sotsa, ular o'lguday kaltaklanardi. Domla, men tushundim. Demak, o'sha turmani vorlar nazorat qilgan davrda zo'rlash bilan tushganlar besoqol qilinardi. Hozir unday emasmi? Yo'q, hozir unday emas. Mutlaqo ularga bir og'iz gapirsang, izolyatorga borib tiqib qo'yadi, narushenie yozadi, amnistiyaga tushmaysan, mana shunaqa. Kimga bir og'iz gapirsang? O'sha haligi onasini zo'rlagan, yosh siz aytgan 10 yoshli qizlarni, undan ham kichiklarini zo'rlaganlar bor. Mana shularga gapirsa bo'ldi, haligi izolyatorga tiqadi, hujjat qilinadi. Domla, aynan shu kategoriyadagi mahbuslarga boshqalar gapirsa izolyatorga tushadimi yoki umuman bir mahbus ikkinchi mahbusga ortiqcha gap qilib qo'ysa izolyatorga tushadimi? Endi nisbati bor, masalan haligi siyosiy mahbuslar yo diniy mahbuslar ularga gapirsa o'sha zohat chiqadi. Haligi jinoyatchilar qilsa nisbatan ularga ham jazo ko'riladi, nisbatan kam jazo ko'riladi. Asosan kaltak diniy siyosiy mahbuslar ustida sinadi qamoqxonada. Umuman mana shu qo'shib berilyaptiku hammasi yolg'on tuhmatdan iborat. Qo'shib beriladi yolg'onni haligi o'sha yana bir gapni aytib o'tay, ruxsat bering iltimos. Gapiring, gapiring. Zonada tabovush haligi CTP deydi, o'rischasiga ko'payib ketgan atriyadi bor. Bular alohida yashaydi. Alohida bularga haligi bino bergan. Bular alohida kiyinadi, ham haligi ham ishtabni yog'ini yeydi, ham mujiklarni ikkala tomonga o'ynaydi. Mana shunda haligi keyin ichida haligi istukashlar bor, haligi qamoqxonada haligi zonada istukashlar bor, ya'ni lahmashlar, danoschiklar bor.
Ular yaxshi yashaydi chaqimchiligi uchun. Xo'p, ularni bolalari ham aniga chaqimchilib chiqadi. Qoniga urib ketadi bularni. A biz o'zbek millatini o'ylaydigan bo'lsak, bularga chek qo'yish kerak. Militsiya boshqarish kerak, toza militsiya. O'sha zonadagilarni yoki g'or zakanga berish kerak shu narsani. Endi, domla, ilgari qora zona deyilgan, hozir qizil zona deyiladimi? Qizil zona hozirgi. Ha, xo'p. Chirchiqda qizil zona. Eng so'nggi gapingizni yana bir marta aniqlab olay. Bunaqalar ko'payib ketgan dediz. Kimlarni aytyapsiz ko'payib ketgan deb? Qizil zonadami chaqimchilar ko'payib ketgan, istuklashlar haligi mahboslar ko'payib ketgan. Ha, xo'p. Xo'p, tushunarli. Keling endi o'zini millatdoshlarini sotadi. Do'stlarini sotib kun kechiradi. Haligi bayrog'unga pul beradi-da, ularni sotmaydi. Ikki tomondan bular haligi ikki tomondan manfaat ko'radi. Militsiyalar choy chaqish beradi, ular alohida haligi, ularga ulardagi gaz hech qachon o'chmaydi. Haligi mushuklardagi gaz yarim soat beriladi, masalan, Chirchiq misolda aytsam shunaqa. Boyadan beri sobiq siyosiy mahbus adib Mamadali Mahmudov bilan gaplashdik. Endi keling, boksyor Mamadali Mahmudov bilan gaplashay. Mana suhbatimiz boshida aytdim, bokschi ekanligingizni eslatdim. Olimpiadada o'zbekistonlik bokschilar yaxshi natija ko'rsatdi. Buni siri nimada deb o'ylaysiz? Mana shu shuni men takror ko'rdim, hamma ishni yig'ishtirib qo'yib, o'sha boksni ham ishlangani ham ko'rdim hammasini. Men yuragim kasal, uch marta infarkt olganman. Nitsa glitserin haligi ichib ko'rdim, haligi o'zbek bolalari yutqazib qo'ymasin deb. Yuraklarim og'rib ketdi, har ko'rganimda og'riydi. O'sha haligi Fazliddin, Shahobiddin, Hasanboy, keyin Bektemir nihoyatda zo'r o'ynadi. O'sha men keyin bir misolga keldim, bu albatta mustaqillik sharofati. Mustaqillikdan oldin ya'ni SSR davrida birorta bunday juda kam chiqqan bunday chempionlar. Hozir O'zbekistonda bu darajada orden, bu darajada haligi medallar bilan mukofotlanganlar juda ko'p. Mana shuni albatta haligi tan olish kerak. Chunki o'sha sportga O'zbekistonda boshida juda katta e'tibor berilgan. Endi agar bularni qorni to'q bo'lsa, endi men tanqidiy nuqtai nazarimda aytayapman. Yepishyapsi bo'lsa, o'sha hali bizni boylarimiz ularni ta'minlasa, mana u Alisher Rossiyani ta'minlayapti, O'zbekistonga ajrasa ham o'lib qolmaydi. Bizda juda ko'p haligilar chiqadi, chempionlar chiqadi. Bizni qonimizda bor bu narsa. Faqat boksda yoki ishtangada emas, ilmda. Kecha Jahongir gapirdi-yu, o'sha to'g'ri gapirdi, Jahongir Muhammad. Ilmda, fanda, meditsinada bizni qonimizda temir qoni oqayapti, shayboni qoni oqayapti, qoraxoniylar qoni oqayapti, beruniylar, xorazmiylar, ana shunday odamlar albatta chiqadi. Ilm fanga juda katta pul ajratish kerak davlat. U militsiyalarga, kuchlatar tizimlariga emas, ular bizga kerak, kuchlatar tizimlari. Lekin ilm fanga ajratsak, biz juda yuqori darajaga ko'tarilib ketamiz. Kerak bo'lsa, yaqin yillarda biz Amerika darajasiga ham yetishimiz mumkin. Nima, mana hozir amerikalikni urdi, o'rusni urdi, meksikalikni urdi o'zbek bolalari. Tamam, rahmat domla. Men rahmat sizga.